Abdurrahman ibn Avf roziyallohu anhu hiç kaçan hiç kimge nasihat vermegen ekanlar. Men hayron qolaman da qanaqa hikmat sohib bo'lgan ekan ular. Agar bugun kunimiz tijoratchilarni ko'rsa naqdga ham bermagan bo'larmidilar deyman-da. Hozir bu yerda kelayotganimizda ukamiz bilan aytlashib kelib, "Uka, nima bu ishingiz yig'ishtirdingiz?" desa, "Ustoz deb yuklar tarqatgan odamlar pulini bermadi" dedi. Shundoq pul qolib ketdi dedi. Kecha bir do'stimiz Facebook'tan yozishibdi. Aytishyaptiki, "Ustoz, odamlar nasiyada shu darajada haddidan oshib ketdiki, nasiyaga narsangni olvoladi. Narsangni olgandan keyin pulni ber desang, aytadiki, yana yuk bergan keyin beraman" deydi. "Yuk bermasang, pulini bermayman" deydi. Unda qarz oshib boraveradi. Nasiya savdo, nasiya bo'lgan narsa ko'payib boraveradi. Sizning qo'lingizdagi sarmoya kamayib boraveradi. Xo'p, nimaga endi u bermayapti? Beranmayapti? "Yo'q, sizni pulingiz abrod qilaveradi" deydi. Nasiya savdo, nasiya savdo. Bugungi kunimizda o'zingizni sindirmoqchi bo'lsangiz, o'zingizga o'tirgan shoxni kesmoqchi bo'lsangiz, o'z oyog'ingizga o'z qo'lingiz bilan otmoqchi bo'lsangiz, marhamat nasiya savdo qiling. Nasiya savdosidan tahlikali savdo yo'q bugungi kunda.